O'zbekistonda yagona Urtex gilam zavodining vodiydagi rasmiy dileri, ya'ni Omali gilamlar markaziga kelganmiz. Bu yerda barcha turdagi gilamlarni hamyonbop narxda xarid qilsangiz bo'ladi. Shu o'rinda gilam sohasi bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlarni hamkorlikka chorlaymiz. Bu yerdagi barcha gilamlarni zavod narxida bemalol xarid qilsangiz bo'ladi. Demak, kuzatishda davom eting, biz esa narxlarini tanishtirib o'tamiz. Qani unda boshladik. Bismillah. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abror aka, hormang. Yaxshimisizlar? Sog'liqlaringiz yaxshimi? Charchamang. O'zingiz charchamayapsiz. Aka, gilamlaringizni bir qator tanishtirib o'tasiz. Bo'ldi. Mavzuga kirishdan oldin aytib qo'yay, biz O'zbekistonda yagona bo'lgan Urtex zavodini rasmiy dileri bo'ldik. Aha, qutlug' bo'lsin. Hozirgi kunda eng katta imkoniyatlar, katta assortimentlarni olib kelib qo'yganmiz. Bir qator 0 dan 100 gacha bo'lgan holatda do'konni tanishtirib, narxlarni tanishtirib, sifatlarni tanishtirib o'taman. Juda yaxshi. Xo'p. Hamyonboplaridan boshlasak, aka. Hamyonboplardan boshlaymiz. Birinchi o'rinda bu yoqda mana tay утеплённый, qishga rosa zo'r tay утеплённый полоса miz yetib kelgan. Buni eni 3, 3,5, 4 metrlik razmerlari bor. Eniga qarab metri 1 metr narxi 135 ming so'mdan boshlanadi buni. Buni ham eni 3 bilan 3,5 metrligi kelgan, однотонный oshxona, ofislarga, спальный xonalarga zo'r aytadi, qalin narsa. Bu ham eniga qarab metri 210 ming so'mdan boshlanadi. Narxlari hamyonbop. Bu yerda yerda baxmalli gilamimiz bor. Buni ham eni 3, 3,5, 4 metrlik razmerlari bor. Buni eniga qarab, buniki ham 1 metr narxi 150 ming so'mdan boshlanadi. Xo'p, bu tomonda ro'zg'orbobda eni 3,5 metrlik varianti. Buni eni 2,5 metrlikdan tortib 4 metrgacha bo'lgan razmerlari bor. Ya'ni 2,5, 2,73, 3,20, 3,5, 3,70, 4 metrlik razmerlari bor eniga. Xo'p, buni eniga qarab 1 metr narxi 110 ming so'mdan qilib berilyapti. Hozir ko'rsatib o'tayotgan gilamni eni 3,5 metrlik 1 metr narxi 146 ming so'mdan qilib qo'yganmiz. Bu ham mana shu Urtex zavodini Madonna nomli gilami, sifati juda a'lo darajada xizmatini qilib beradi. Xo'p, bu tomondan endi birinchi дорожка lar tanishtirib o'taveray. Keyin bu yoqlarni tanishtirib o'taveramiz. Xo'p. Bu yerda birinchi bularni ko'rsatib qo'yay. Bular ikki xil tovlanuvchan mayin ipli material, 100% polyester materialda to'qilgan metrli gilam hisoblanadi. Buni ham eni 3, 3,5, 4 metrlik razmerlari bor. Eniga qarab 1 metr narxi 200 ming so'mdan boshlanadi. Va hozir eni 3,5 metrligi 1 metr narxi 237 ming so'mdan qilib beryapmiz. Xo'p, bu tarafda mashina, yana boshqacha assortimentlari. Xo'p, undan tashqari xuddi shu materialda bu yerda дорожка li variantlari ham bor. Komplekt eni 80 dan eni 2,5 metrgacha bo'lgan razmerlari bor. Eniga qarab buni ham narxi 55 ming so'mdan tortib ketaveradi. Misol uchun 80 lik 55 ming, 1 metrli 68, 120 lik 81 ming, 1,5 metrli 102 ming, 2 metrli 135 ming, 2,5 metrli 170 ming so'mdan qilib beryapmiz. Xo'p, shu video orqali kelgan odamlarga ham, aka, 10%, 5% lik скидка larimiz ham bor. Bitta shu narxda qatib olmaymiz. Maqsad xalqni duosini olib qolish. Bu yerda Eron nomli metrli gilamimizni komplekt дорожка lari eni 80 dan bu ham 2,5 metrgacha дорожка larimiz. Eniga qarab, masalan, bu 100 ming so'm 1 metr narxi, qalin. Materiali 100% polyester. 1 metrligi 125 ming, 120ligi 150 ming so'm, 1,5 metrligi 187 ming so'm, 2 metrligi 250 ming, 2,5 metrligi 312 ming. Bular qalin metrli дорожка lar. Narada ham ko'rsatib o'tamiz. Дорожка larda 36 ming so'mligi ham bor. Videoni oxirigacha kuzatishsin, uni ham ko'rsatib o'tamiz bir qator. Bu yerda Yagona nomli metrli gilamimizni дорожка li variantlari, aka, mana. Eni 80 dan eni 2,5 metrgacha bo'lganlari bular. Eni 80 lik 73 ming so'm mana. 1 metrligi 91 ming, 120 ligi 110 ming, 1,5 metrligi 136 ming, 2 metrligi 182 ming, 2,5 metrligi 227 ming so'mdan qilib beryapmiz. Ana shu gap, mana shu video orqali kelgan odamga yana 10% скидка. Bu tomonda xuddi shuni серый rangdagisi mana. Ochroq цвет xohlaganlar uchun, aka, mana ko'rsating. Bular 2026 yanvar oyida kelgan tovarlar, aka. Bular yangilik, 2026, 2025 emas. Xuddi shuni bu yoqda endi. Eni kattaroq размер dagisi, masalan, mehmonxona, oshxona, yotoqxona, спальный xonalarga aytaveradigan variantdagilari keldi. Chetlarida кожа lari bor bularni. Buni ham eni 3, 3,5, 4 metrlik размер lari bor. Eniga qarab 1 metr narxi 270 ming so'mdan boshlanadi. Bu hozir eni 4 metrligi, 1 metr narxi 365 ming so'mdan. Xo'p. Bir yo'la bu yoqdan chiqib ketaveramiz. Bu yerda Ipak nomli metrli gilamimiz, qalin, zichroq to'qilgan variantdagisi bu. Eni 3, 3,5, 4 metrliklari bor bularni ham 5 xil assortimenti bor. Hozir buni eni 3,5, 1 metr narxi 350 ming so'mdan qilib beryapmiz. Qizlarni sepiga, mehmonxonalarga olishyapti. Hozir zo'r ketyapti gullardan. Mana shu расцветка lar ham, aka, 2026. Oxirgi modellar. Xo'p. Bu yonidagi nimada? Вешалка da Eron nomli metrli gilamimiz, aka. Buni ham 3, 3,5, 4 metrlik размер lari bor. Eniga qarab 375 ming so'mdan boshlanadi 1 metr narxi. Hozir buni eni 3,5, 1 metr narxi 437 ming so'mdan qilib beryapmiz. Xo'p, mana ustunni atrofidagilar xuddi shularni 3 metrli variantlari. Hozir ko'rsatib o'tdim. Xuddi shular 3 metrli varianti. Bu arqizdagilar ro'zg'orbobni eni 4 metrli varianti. Eniga 4 metr, 1 metr narxi 166 ming so'mdan qilib beryapmiz. Bozorda 200 ming, 210 ming so'mgacha sotilyapti. 1 metridan 30-40 ming so'mdan yutsa ham, ikkita xonasi yozsa 400 ming, 500 ming mana shu yupqa gilamni o'zidan yutib ketishadi. Qalinroq gilamdan bo'ladigan bo'lsa, 1 million, 2 million so'mgacha yutadi bitta gilamidan. Bu yerda o'sha ro'zg'orbobni eni 320 lik varianti mana. 137 ming so'mdan 1 metr narxi. Assortiment zo'r, sifati zo'r, kelishaveradi. Endi bu tomonda buni ham ko'rsatib ko'raylik. Eni 4 metrli ipak, hozir ko'rsatib o'tdim, mana shu ipakni eni 4 metrli varianti. Hop, 4 metrlikni 1 metr narxi 400 ming so'm, aka, mana ko'rishlaringiz mumkin. Assortiment zo'r. Mana aytganimdek, mana yangi model edi, уже tugadi bu. Ertaga yana bolalar yangilab qo'yishadi. Bittasini xonadoniga 20 metrcha sotishuvdi bundan kecha. Xo'p, endi bu tomondan boshlaymiz. Bu yoqda gilamlar qo'yishib yuboribdi. Bu ipakni дорожка li variantlari, aka. 80ligi 80 ming, 1 metrligi 100 ming, 120ligi 120 ming, 1,5 metrligi 150 ming, 2,5 metrligi 250 ming so'mdan 1 metr narxi. Bular ipak, qalin, yaxshi variant, yupqa gilam emas. Bu yoqda Eron metrli gilamni eni 3,5 metrligini ko'rsatuvdik, yana 3 xil assortimenti bu tarafda 437 ming so'mdan metr, 1 metr narxi. Xo'p, endi, aka, mana ro'zg'orbobni mana дорожка li variantlari mana. Assortimentdan muammo yo'q. Tugab qolsa, склад larda ham serob. 36 ming so'mdan 1 metr narxi ro'zg'orbob. 1 metr, 120, 1,5 lari bor. Mana masalan, mana bu ham yangilik bo'lib keldi. Mana ko'rishingiz mumkin, aka. Juda pishiq. Yangilik. High-tech variant xohlovchilar uchun bu ipak nomli дорожка li variantlarimiz mana. Bu ham eniga qarab narxi har xil bo'ladi. 1 kvadrat narxi 68 ming so'mdan. Xo'p, orqamda turgan Eron nomli metrli gilam hisoblanadi, aka. Eni 4 metrli variantlari. 1 metr narxi 500 ming so'mdan. Xo'p, 10% скидка qilib beramiz baribir shu video orqali kelgan odamga. 500 ming so'mdan 50 ming so'm скидка da, xudo xohlasa. Ya'ni yonida qoladi. Yonida qoladi, ha. O'zi shundoq ham arzon narxlarimiz. Mana yerda bunaqa овальный xohlaganlar uchun mana овальный gilamchalar olib kelib qo'yganmiz. 1 ga 2 размер dan tortib 2 ga 3 gacha bo'lgan размер lari bor. Xo'p. Bu yerda yerda turganlar, uni yerda to'y ko'rsatgan ro'zg'orbob eni 4 metrlik yana qo'shimcha variantlari. Xo'p, orqamda tayyor готовый gilamda assortiment, aka. Полный hammasi qalin gilam, qizlar sepiga olishyapti. 3 ga 4 размер dan 4 ga 8 gacha bo'lgan размер lari bor. Hammasini chetida popi кожа lari bor. Misol uchun, bularda yagona nomli gilamlarimiz 90 ming so'mdan kvadrat. Ipaklar, aka, mana 100 ming so'mdan hammasi. Eronlar bor, mana bu yerda 125 ming so'mdan, mana hammasini tanlab olishaversin. Bu yerda ham yagonali bor, bular ham 90 ming so'm. Ana shu yagonani mana yerda дорожка lari ham bor, bular ham 90 ming so'm, 1 metr narxi, 1 kvadrat narxi. Xo'p. Bu yerda mana yerda tay утеплённый boshida ko'rsatdim, o'shuni 3 metrlik varianti mana orqasi начёс li, juda pishiq, 135 ming so'mdan metri. 170 000, 180 000 gacha sotiladi bozorda bu ham. Mana bu variantlarimiz bor. Buni ham ko'rsatib o'tdim. 210 000 so'mdan, qalin, однотонный. Mana yerda ro'zg'orbobni eni 370lik variantlari, aka. 1 metr narxi 160 000 so'mga borib bormaydi bularniki ham. Eni 370lik variantlarni besh xil assortimentini olib kelib qo'yganmiz. Tepada ilinganlar haligi Chempion nomli dedim, boshida ko'rsatdim. O'shani eni 4 metrlik varianti 270 000 so'mdan tushadi 1 metr narxi. Xo'p, endi mana yerda eni 2,5 metrli ro'zg'orbob metrli gilamimiz bor. Buni moviysi ham bor. Mana yerda hozir 2 metrligi turibdi ekan. Bularni eni 2,5 metrlik 1 metr narxi, aka, 108 000, 107 000 so'm atrofida tushadi 1 metr narxi. 2 metrligi 90 000 so'm, 86 000 so'm atrofida tushadi 1 metr narxi. Eniga qarab ketaveradi, bo'yiga qarab. Xo'p, ana shu ro'zg'orbobni eni 3 metrlikni varianti mana, aka. Olti xil, yetti xil variantlari bor. Assortiment yaxshi. Yana kelyapti assortiment kundan kunga. Mana yerda Yagona nomli metrli gilamlarimiz bor mana. Eni 3,5 metrli 1 metr narxi 318 000 so'mdan. Qalin, zich to'qilgan. O'zim ham uyda ishlatyapman bu materialni. Zo'r, juda pishiq narsa. Bu yerda, bu tarafda Gold nomli metrli gilamimiz. Xo'p, bu 290 000 so'm sotilgan edi oldin, 2025 oxirlarida. Hozir biz buni chegirmaga tushirib qo'ydik. Uchta rulon qolgan, yarim yarim bo'lib 220 000 so'mdan kelib olib ketishaveradi 1 metr narxini. Скидка dan tashqari yana 220 000 so'mdan olib ketishaveradi. Xo'p, bu tomondan ko'rsatsangiz, aka, mana yerda mana Ipak nomli, mana Chempion nomli metrli gilamimiz eni 3 metrligini assortimentlarni qo'yib qo'ydik, olib kelib qo'ydik. 1 metr narxi 200 000 so'mdan. Kelib bemalol xarid qilishaveradi. Mana yerda Ipak nomli metrli gilamimizni дорожка li variantlarini ham olib kelib qo'ydik, yangilik qilib mana. Eni 80dan eni 2,5 metrgacha bo'lgan размер ni olib kelib qo'ydik. Eniga qarab narxi, masalan, bu 80 000 so'm, 120lik 120 000, 1,5 metr 150 000, 2 metrligi 200 000, 2,5 metrligi 250 000 so'mdan qilib beryapmiz. Hozircha qo'limdan kelgancha 100% holatda tanishtirib o'tdim do'konimni. Hammaga manfaatli bo'ldi degan umiddamiz. Bizni kuzatishda davom etishsin, bizni sahifamizga obuna bo'lishsin. Hammalarini do'konimizda kutib qolamiz. Manzilni tushuntirib o'taman. Manzil: Andijon viloyati, Shahrixon tumani, Mo'ljal prokuraturani ro'parasida joylashgan O'mali gilamlar markazi. Batafsil ma'lumot uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Barchalaringizni kutib qolamiz.